Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana samosval mototsikl so'rayotgan akalarimizga 3 tonnalik, 1.40 220 lik samosval mototsiklimiz. Motor qismlari 250 kubli motor, motorlari, ramalari qo'shcha ram. Oldi ko'rinish holati. Balon qismlari qo'shcha balon. I mana samosval varianti 3 tonna yuqoladi. 100 km'ga 6 litr rasot qiladi. Ularga damkrat, ključ, kaska, magnitofon, zapas balon qo'shib beriladi. Mana zapas balonlari. Motor qismiga 2000 km garantiya beriladi. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Hamma viloyatga dostavka bor, dostavka qilib beramiz. Samosval so'rayotgan akalarimizga 3 tonna yuk oladi, 2000 km motor qismiga garantiya beriladi. Kabinka so'rayotgan akalarimizga, kabinkali mototsiklimiz 1.40 ga 2 metrlik kuzov 2 tonna yuk oladi. 2 tonnalik rullari mashinani ruldan. I ichki tomoniga 2 ta odam o'tirsa bo'ladi. Rullar mashinani ruldan. Tablolar, monitor tablo. Keyin 1.40 ga 260 kuzov so'rayotgan akalarimizga 1.40 ga 260 balonlari qo'sha balon 3.5 tonna yuk oladi. Motor qismi 300 kublik motor. Motor qismi 300 kublik motor. Eng katta kuzov. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Manzil Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan. Hamma viloyatga dostavka bor. Viloyatlarga Mobillarimiz ekran ostida qoldiramiz. Yuk ko'tarish hajmi 300 kg'dan boshlanib 4 tonnagacha yuk oladi. 300 kg'dan 4 tonnagacha. I kvadratsikl so'rayotgan akalarimizga mana kvadratsikllarimiz 1.40 ga 2 metrlik kuzov 2.5 tonna yuk oladi. Motor qismi 250 kubli motor. 100 km'ga 6 litr rasot qiladi. 2.5 tonna yukda bemalol ortadi. Tablolarni ko'rsatib o'tamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 45 million so'm qilib beramiz. Kvadratsiklda narxini 45 million so'm qilib beramiz. Naqd kredit perechislenin asosida hammasi manzil Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan naqd pul kredit perechislenin asosida hammasi. Nomerlarimiz ekran ostida qoldiramiz. Tushunmagan joylar bo'lsa aloqaga chiqasizlar, telefon orqali tushuntiramiz hammasini. Samosval, 5 samosval, kabina, 5 kabina, hamma turidan bor mototsiklimiz. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz.